Janob prezident, xalq yana norozilik bildiryapti. Nimaga? O'qituvchilarning oyligini yana 3000 dollarga oshiringlar deyishyapti. Nima? 5000 dollarni oyiga yetkazolmayapmiz deyishyapti. Suv ichkim keldi. 1000 dollar. Yo, 1000 dollar qo'shsa kulgili bo'ladi. Nima degan? Unday bo'lsa, srochni bitta davlat topish kerak. Ha, ularga qarshi urush boshlab, neftini olib qo'yamizmi? Yo, neft kerak emas, prosta oyliklari juda ham past bo'lsin. O'zimiz o'qituvchilarga ko'rsatib, mana qisib yashalaring, hayot mamlaka bo'ladi deyish kerak. Bo'ldi, tushundim. Bor shunaqasi. Xullas, oylik 2000 dollardan ko'p bo'lmasligi kerak. O'zbekiston degan davlat bor. Xo'sh, oyliklari qanaqa ekan o'tdi? O'qituvchilarniki 200, mazgini skameyka qilma. Realni uni ham kamaytirishmoqchi. To'xta. 200 dollar oyligini kamaytirishmoqchimi? O'tirib olaman, janob prezident. Bu prezidentlikka nomzod bo'lgan insonning ideyasi. Yo, ishonmayman. Sen menga prosta erta aytib beryapsan, to'g'rimi? Hammasi haqiqat, janob prezident. Yana bu inson o'zga yurtdagi migrantlarga soliq solishni taklif qildi. Yana nimalar bor? Tonirovkaga 1000 dollar, qizil chiroqqa 40 dollar shtraf. Demak, shtraflardan yig'ilgan pullarga dorilar va meditsina tekin. Boshqacha bo'lishi ham mumkinmi? Yo'q, pulli. Dinna. Bu hali hammasi emas, janob prezident. U yerdagi deputatlarning fikricha, kuniga $0.5 pul topgan odam kambag'al hisoblanmaydi. To'g'ri. U kambag'al emas, qashshoq hisoblanadi. Yo'q, ularning fikricha bu pul bilan hayot kechirsa bo'ladi. Ishonmayman. Bu barchasi haqiqat. Demak, go'sht narxi 10 sent. Go'sht 7 dollar. Umuman olganda hamma narsa qimmat. Lekin hamma narsa o'zlarida chiqadi. Xalq shu narsalarga ko'nib yashuradimi? Xalq qongi san'atkorlar va avtozavod bilan band. Bas qil, Yo'q, men xalqimga bunaqa hayotni ko'rsata olmayman. Nima qilamiz unda? Oyliklarni oshirar ekanmiz-da. Jamoat jamiyana onda bo'lsa, hamma jamoat